Hamma-hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan har doim tezroq. Bugungi videomizda sizlar bilan yana Brawl Stars o'ynaymiz oddiy versiyasini do'stlar. Esingizda bo'lsa do'stlar. Xullas. Do'stlar. Juma kuni yana boshidan o'ynadim. Mana o'sha 1977 ta kubokimiz bor. Уже Dinamo ko'chamiz. Keyin do'stlar bugungi videoda sizlar bilan kvestlarni yig'amiz. Ikkita kvest, ya'ni mana shu выиграй бой 3 раза в режиме захват кристаллов у чёрта на 100 та Бравл пас монетасын алабыз и выиграй бой 3 раза в режиме парное столкновение у чёрта на 100 та Бравл пас монетасын алабыз. Хозир битта ойнадым, мен захват кристаллов квестте. Кейин ham ko'rib qoldim, nima shuni videoga olsamchi deb. O'shaning uchun do'stlar, hozir video oladigan manba screen recorder yoqdim. Bu reklama emas, xavotir olmanglar. Manga screen recorder kompaniyasi pul to'lamagan, reklama qilib berdim. Xo'p do'stlar, kristallni olish kerak. Opa, oldik. Ikkita уже do'stlar. Xo'p, anta kult turdi, kult. Oxirgi payt kult bilan volt adashtiryapman bori. Opa, ulov olishdi 4-ta. Ularda 4-ta kristall. Da-da-da-da-da. Yaxshi do'stlar. Hamma kristallni oldik. Do'stimiz Jeki ham oldi. Davay, yaxshi. Mana shu Karol nimasi yo'qadi? Bittadi. Yengadi raqiblarini. Bizda уже opa, mana Nitan nimaga jahli chiqyapti? Yo'q. Do'stlar, kristallarimiz yo'qotdik. Yaxshi do'stlar. Do'stlar, barli olib oldi hammasini. La, yo'qol, yo'qol, yo'qol bitta. Menda ham bitta kristall bor do'stlar, xarixtavolga qarshi. Yana mani hammadan yomon o'ynadi deb chiqarib qo'ymasin. Yaxshi yutdik. Yutdik do'stlar. Bu yakunchin 2 marta o'tdi, yana bittasi qoldi. Kristallini. Bilmadim. Mayli, kristallni bosib yuboramiz. Bitta uchinchisini ham o'tib qo'ya qolaylik. Hop. Qani ketdi. Opa, ularda Nita bor ekan. Keyin Karol bor ekan do'stlar. Karol. Jahlimni chiqarma, Karol. Men qocha qolay. Mana shu Karol nimasi kuchli? Otadi-yu, bumerangmi, nima, bultinimi, nimasinidir otadi-yu. O'sha uchganda tegadi. Qaytayotganda sizga tegadi. Shunisi yomon. O'shaning uchun ham qanaqadir kuchlidi. Yo'q do'stlar. Nitadan olish kerak. Yaxshi. Oldik. Nita ayig'ini spamit qildi. Bizani Nita. Yaxshi do'stlar. Voy loy. Eloy. Bu gapni qayerdan o'rgangansizlar desanglar. Fezotta kadan. Voy. Yutqizmaylik ish qilib. Ayo, bizda 6 ta kristall ekan do'stlar, ularda bitta. Bizda daju. Nita, Nita. Yo'qol bitta. I ayig'ini spamit qildim, ablah yana. Ularda уже 5 ta kristall yaqin bizga yetib olishadi. Agar bular 6 ta sinov olsa, bizda davni 12 ta kristall bo'lardi, do'stlar. Mana ham bir Nita dedi hammasi. U ham o'zini ayig'ini chiqardi. Menga tegmanglar. Voy. Lekin siz 8 ta kristall do'stlar. Do'stlar, kristallimiz. Voy, do'stlar, ular yutyapti. Mana Nitani. Qachon Nitani? Yutilu.
yutqazish bo'ldi do'stlar, yutqazib o'ladi shu 17-da. Bizniki qanaqadir bitta kuchsiz kirib o'lgan. Опа. Мало принять. Играть цена. Ой, принять боссов. Играть цена вам боссов. Койди. Объянет ты квест толишь кири. Застлек квест. Я не брал бы пас монета сына. Ютты шучун. Ютты шучун. Яхши. Роза гуляпака. Ах, вы за на кристаллу. Роза на кристалл на новоли. Барли. Йокол барли. Ай, мано тот-то. Кольт. Кольт. За на кольт труп-то. Пора-пора, магиан. Hozirlar hozir. Opa. Yana roza gulopoqqa. Yo'qol hamin. Kult. Voy kult. Loy sana kult. Эх, хороший. ГГ вообще. Маш. Ан гайра таки, яни физуттан куп геплам орган вазм бан. ГГ good game, яни яхши ойин ни яни. Так что я могу хайоллеги бормели. Бормели. Вот та. What the fuck? Роза. Роза нам кушки репор кристаллан. Я хочу досле. Боль хочет там. И как келдин? Барлидан олиш керек, дуслер. Барли, барли, барли. Яхши, дуслер. Яна кайсы да? Ким да яна, дуслер? Бол, дит қыздик ел. Яна, дит қыздик. Вот не тюмен. Йетті минутли видим. Ходик турлину я надо. Захват кристаллов и босс. Ма охрагич квест тут койшим гере. Эп, баракелле. Бузы дусы, иртала мамуна анчот. Ой. Yo'q qolindi. Ertalab men bundan o'tib ketganim. Keyin ozgina yuvinaman, bu mendan o'tib ketibdi. Yotib olib o'yindi bu. Ishtama qilmay, ishi ham yo'q buni. Yotib olib faqat bir olsa so'ng YouTube ham ko'rmaydi. Ama bundan o'shib ketaman deb, nechtasidan o'shib ketaman deb, qanchadan beri YouTube ko'rayotganim yo'q. El promo. Ай, бул, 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 бул. Но будто хоть кем юг ми, юг. Да. Давай. Дерево маленьким, да вообще. Йокол нете. Нетахон. Нетахони. Без дуже текстик. Я тут укол. Барли овол. И нете. Йокол хами. Йокол. Ой, тост лишунчик кристалл мам дейді.
Yaxşı, o alışdımı? Yaxşı, komanda. Gə. Səlləniyəm, kristallarını alıp koymak gerek olsa. Ah, bu. Bu. Yaxşı, dostlar. Vay. Ya, böyle biz ettik. Good game. Minuti 28 sekundli video bo'libdi dostlar. Bitta questni polностью o'tdik do'stlar. Do'stlar, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Obuna bo'lganlar mani kanalimda gapirsangiz. Mani kanalimni do'stinglarga akkalagan mukkalagan farqi yo'q, tavsiya qilasizlar degan umiddaman. Yana nima o'ylayman xohlardinglar, chiqarishim anchadan beri Minecraft chiqarmayapman, balki bugun chiqarib qolarman. Shuni yozib qolinglar do'stlar. Sizlar bilan zero bo'ldi, ko'rishguncha xayr do'stlar.